bugün milliard ko'rsatuvi sal noodatiyroq bo'ladi. Asosiy produkt qanaqa? Yiliga 6,5 million dollar оборот qiladigan kompaniya. Kirurg odamlarni davolashni praktikada o'rganganida qaysidir odamlar o'lib ketadi. Men qo'rqaman X2 ni va'da qilishi nimaga? Sen oyiga 10 million toza ishlaysanmi yo'qmi? U example 100 000 dollar. Asosan bizda 77% bu tavsiya. Chunki siz любой глубинагача tusha olasiz. A qaysi produkt to'g'risida gaplashmoqchi? Men umumiy raqam to'g'risida gaplashmoqchi. X2 degani, men pulga pul sotib olaman degani. Bir haftaning o'zida beradigan natija bor. Bitta plastinka chiqarsangiz 22 ta qizingiz kerak emas sizga. Men shaxsiy konversiyam 80%. Hozir biznes to'g'risida gap ketayotgani yo'q. Abonement olsang, sen Schwarzenegger bo'lasan, voy. Schwarzenegger bo'lasan, agar sen tellasang. Nima kerak sizga 10 barobar oshish. Shunaqa tadbirkorlar bor, bularga men qiymat yetkazib bera olmayman. Foyda bor. Agar mol sotilmasa, produktga qaragin. Klubning qiymati qachon bor? Klubga kelib tursa. X2, atak X10, X20 o'sganlar bor. Bor esa hozirni kamera derazasida ko'rib. Assalomu alaykum. Bugun milliard ko'rsatuvi sal noodatiyroq bo'ladi. Odatda men savol beraman. Lekin mana Sherzod aka Tursunov mehmonimiz. Assalomu alaykum. Yirik Eurodesign degan kompaniya bo'lgan, ya'ni qurilish material sohasida eng katta distributorlardan bittasi bo'lganlar Rossiyada. Hozir Willgood degan avtoservislar tarmog'ini asoschilari. O'tgan safar ayollar bilan suhbatlashdik, endi mana Sherstiki o'zlari keldilar. Fursatdan foydalangan holda Sherstikiga zapros bilan chiqyapman. Ya'ni o'zimi biznesimi hozir ichkiriga kirishga harakat qilamiz va asosiy zapros .rost. Nima qilsakki, kara-kara o'samiz degan Sherskani ekspertni bir fikrlarni eshitishga harakat qilamiz. Sherskiga xush kelibsiz. Rahmat. Rahmat. Bo'lmasa anaqa boshladik-ku bo'lmasa. Xo'p, bo'lmasa asosiy zapros qanaqa? .rost. .rost. X1, X2, X5, X10. X10 deylik. X10. Хорошо. Bo'lmasa X10 degani hozir siz qanaqadir masalan X savdo qilasiz 1 yilda 10 barobar oshmoqchisiz. Savol. Nima kerak sizga 10 barobar osh? Menga kerak chunki biz 10 barobar oshishni o'rgatamiz. Tak. Va men o'zim namuna bo'lmasam, hech kim ishonmaydi. Hech kim ishonmaydi. Agar o'zim sapoq bo'lib qolaman-da, shunaqa. Zo'r. A masalan, 10 barobar oshganingizda hayotingiz qanaqa o'zgaradi? Tasavvur qilib ko'ring. Men tasavvur qilganman. Xo'p, aytsangiz bo'lsa. Tasavvur bor. Hozirgi kunda Men asosiy biznesim baribir ilm ulashish. Hozir biznes to'g'risida gap ketayotgani yo'q. Yo'q, tushundim. Bu mening oliy maqsadim shu. Ya'ni mana shu oliy maqsadim bilan biznesim chambarchas bog'liq. Missiya. Missiya. Ya'ni ilm ulashish. Hozirgi kunda men ilmni baribir pul asosan baribir kommersiyaviy interes bo'lganiga ulashyapman, lekin niyatim bor. Pulga ehtiyoj bo'lmagan holda X10 qilsam pulga ehtiyoj bo'lmaydi deb o'ylayman, o'zi passiv daromad hisobiga. Men bu narsani ancha qattiqroq ommaga va bepul tarqatishga niyat qilib qo'ygan. Zo'r. Yana bir marta bu yerda ozgina anaqa bordi, X10 bepul ommaga berish uchun u ommani baribir sotib olish kerak. Sotib olish uchun baribir pul kerak bo'ladi, chunki ommaga reklama qilib, mana men borman, men bepul beraman deb hammaga tanishtirish kerak. O'shanga oshirish kerak, baribir o'shanga pul kerak bo'ladi. Bepulsiz qila olmaysiz. Premium degan. Tushundim. Tushundim. Yana bir marta. Sizni o'zingizni hayotingiz qanaqa o'zgaradi? Masalan, siz hozir qanaqadir uyda yashaysiz, qanaqadir mashinada yurasiz. Qanaqadir hayot kechirasiz, masalan, dam olishga borasiz, qattadir ovqatlanasiz, qattadir yana o'sha narsa sizda o'zgaradimi, o'zgarish bo'ladimi? Yo'q. Chunki prinsipi hozirgi kunda endi olmoqchi bo'lgan narsam hammasi bor. Shu ozgina men qo'rqayotgan joyim, agar odamni ichida o'ti bo'lmasa, mana shu narsa hayotimni o'zgartiradi. Masalan, men ko'proq odamlar bilan tanishaman. Men masalan mashhur bo'laman. Men boshqa masalan 10 ta mashinam bo'ladi, 10 qavatli uyim bo'ladi yoki menda nedvijimiz bo'ladi. Men masalan gostinitsa quraman, uy qulaman, shahar quraman. Men bunaqa bo'laman demasa ko'pincha unaqa hammada emas, lekin ko'pincha erishaman. Ertalab turganda men
nimaga turyapman, nimaga kelyapman deyish savolga javob qiyinroq bo'ladi. Chunki nimaga bizi birinchi uyimizni, birinchi mashinamizni uchun intilayotganda bizi hali masalan 18-19 yoshimizda qo'limizda hech narsa bo'lmaganda o'sha narsaga intilib kelamiz. Akeyi o'sha narsamizni bo'lgandan keyin bizga faqat biz o'ylaymiz shu to'g'ri uni o'ylash kerak, odamlarga berish kerak, bepul berish kerak, uni o'ylash kerak. Lekin o'zingizni hayotingizda bir narsada o'zgarmasa, unda miya shunaqa ishlaydiki, miya aytadiki, xo'p, xuddi shu ishga borib kelaman, xuddi shu vaqtda yeyman, xuddi shu qanaqa dam olishim bo'lsa o'zgarmaydi, xuddi shu mashinada yuraman. Miya o'ylaydi, siz emas, podsознание degan narsa bor, u aytadiki, yo'q, menga kerak emas deydi. Siz o'zingizga o'zingizga plan qo'yishingiz mumkin, boshqa narsa qilishingiz mumkin, erishaman deyish harakat qilishingiz mumkin, yo'q, bo'lmaydi. Lekin birinchi marta menga zo'r mashina kerak bo'ldi deganingizda o'shanga erishdingiz. O'shaning uchun savolim, nimaga kerak sizga bu narsa? Zo'r. Hozir siz aytgan narsada mana men erishmoqchi bo'lgan narsam tegida moddiy qanaqadir xaridlar bor. Ya'ni bu xaridlar bu asosan ko'chmas mulk. Ya'ni ko'chmas mulkdan maqsad passiv daromad. Passiv daromad. Ya'ni zo'r. Ya'ni raqamda menda bor tushuncha, ya'ni palonchi pullik Men o'zim to'g'risida aytishim mumkin. Uzr, men o'zim to'g'risida aytishim mumkin. Menda 3ta plan bor. Plan zashitniy bor, finansiy plan. Finansiy plan svobody bor i finansiy plan izobiliya bor. 3 xil planim bor. Masalan, minimalni yetarli, mamacha paloncha pul. Yaxshi hayot yashashimga paloncha pul. Masalan, zo'r yashashga xohlagan narsamni olishga boshqacha pul. I nimaga bu kerak? Bu sizga siz to'g'ri aytasiz, faqat yechimi boshqa tarafdan. Siz aytasizki, samolyotda masalan o'tirganingizda bolangiz bilan. Agar anaqa tushsa, oti nima edi, og'ziga taqadigan kislorodli maska tushsa, samolyotda aytadiki, birinchi o'zingga qo'ygin deydi. Keyin bolangizga qo'ygin deydi. Nima degani bu? Bizga masalan bizani anaqamizda biz 2.5% daxodimizdan berishimiz kerak. Shu daxodni ko'tarish uchun biz birinchi bo'lib shunaqa tsenniz berishimiz kerakki, chunki o'sha daxoddan beradigan pulimiz katta pul bo'lsin. To'g'ri. O'shaning uchun men aytayotganim, siz aytasizki, berish uchun siz birinchi shunaqa tsenniz berishingiz kerak 10 baravarga ko'tarish uchun. Au tsennizni berganingizdan keyin o'zingizga, birinchi oilangizga, yaqinlaringizga qilib berganingizdan keyin odamlarga qilib bera olasiz. Shunaqa. Ha, uni qilib berish uchun birinchi o'zingizni baribir o'sha o'zingizni ta'minlashingiz kerak birinchi o'chirda. Ha, bizda o'ylaymiz, agar samolyotdan tushsa birinchi bolamizga qilamiz edi. Ha. O'sha yerda xato bo'lishi mumkin. O'shaning uchun men so'rayapman. Sizga siz faqat o'zingiz uchun mana bunaqa narsa, mana bunaqa qilishim kerak. Ota-onamga mana bunaqa qilib berishim kerak, yaqinlarimga, o'rtoqlarimga yoki o'sha kimgadir birinchi yaqinlaringizga qilib berganingizdan keyin ana undan keyin o'sha qolgan odamlarga tekinga free qilish mumkin. To'g'ri. Yo'q, to'g'ri. Shu o'shachuman, o'shani bir o'ylab ko'ring, agar nima qilishim kerak, plan qilib, o'sha plan menda yozilgan, Excelda bor. Menimcha bor bo'lsa mana ting bo'ldi, mana bor ekan. Zo'r. Endi bo'lmasa, keling endi produkt bo'yicha siz bilan gaplashib ko'raylik. Sizni milliard mana klubingiz bor. Asosiy produkt qanaqa? Core product deyiladi bu, asosiy produkt. Men eshitdim, sizda 5ta produkt bor. O'sha to'rtta aytib bersangiz. 5tami yo'q, hozir hisoblab ko'ramiz. Ha, hisoblaydi, davay aytsa. Mana bizda asosiy core product bu bir oylik biznes davolash kursi deymiz. Bir oylik biznes o'rgatadigan kursimiz bor. Bu core product. Online, offline? Offline. Faqat offline. Hozircha faqat offline. Keyin bu produktni davomi bu milliard klub. Ya'ni konversiya u produktdan keyin konversiya bu o'tdi, bu sizda lead magnet asosiy bir oylik. Lead magnet emasu, lekin mani asosiy baribir hozircha daromadim o'sha bir oylik kursdan. Ikkilamchi daromad nuqtai nazardan gaplashadigan bo'lsak, bu уже milliard klub. Так. Uni oldin a'zo bo'lishi членство, masalan, 1 yilga shuncha turadi. Ha, 1 yilga paloncha pul turadi, lekin milliard klubga asosiy o'qishimizdan o'tmagan odam kira olmaydi. Tushundim. Tushundim. Hamma biladi. Bu. Savol, yana bormi? Yo'q. Endi pod produktlar bor, misol uchun bor bizda 1 kunlik lead generatsiya produktlari bor, 1 kunlik treninglar bor va hokazo. Хорошо. Qaysi produkt
to'g'risida gaplashmoqchisiz? Men umumiy raqam to'g'risida gaplashmoqchiman. Umumiy raqam to'g'risida gaplashish katta bo'lib ketishi mumkin deb men sizga tushuntirib beraman sababini. Korxona puli kam bo'lgan paytda, ko'p emas bo'lgan paytda endi o'sayotganda 5 ta narsaga strategiya qilayotganda qarash kerak. Birinchi tili auditoriya, ikkinchisi bo'li tili auditoriya, produkt, kanal i konversiya. Zo'r. Men hozir sal o'zimni tushunchamni tushuntirib beraman. Ko'p bizneslar produktlar atrofida quriladi. Mana siz core produkt deysiz-ku. Men o'zim biznesimda men core tili auditoriya tanlaganman. Xo'p. Buni atrofida quraman. Xo'p. Buni atrofida nima bo'lsa, o'sha xizmat berish kerak. Core tili auditoriyasi bo'lmasa. Core tili auditoriya mana tadbirkor. Xo'p, tadbirkor bu biznes egasi yoki top menejer. Bizda endi 95% biznes egasi, 5% deb top menejer bo'ladi. Xo'p. Nimaga bularni tanlaganmiz? Bizga transformatsiya qilamiz asosan bizneslarni decision maker kerak. Qaror qabul qilish kerak. Bitta savol bo'lmasa, sразу shubda. Mana qarang, siz tilvoy produktni aytdingizki, menda tadbirkor deysiz. Shunaqa. Tilvoy auditoriya. Tilvoy auditoriya. Endi qarang. Tilvoy auditoriya tadbirkorda uslovni, men narxlarni bilmayman. 100 so'm ishlaydigan tadbirkor bor, 1 million ishlaydigan tadbirkor bor, 10 million tadbirkor bor. Shunaqa. Sizning tilvoy auditoriyangiz kim? Sababini tushuntirib berishim mumkin. Yo'q, men yaxshi tushunmayman sizni. Yo'q, mana bizga anaqalarga tushuntirib berishimiz kerak yo'q. Nimaga? Bizlar harakat qilaman javob berishga. Milliard klubini olsak, milliard klubiga tilvoy auditoriya средний чек. Milliard emas hozir. Biz siz bilan kelishdik. Именно sizda bir oylik core produktingiz bor. O'shanga hozir gaplashinglar. Lekin qarang, dolgasrochni bizda baribir milliard. Tushundim. Chunki men baribir o'tolmaydi-yu milliardga buni o'tmasa. Shunaqa. Lekin bizda filtr bor. Bizda statistika, misol uchun bir oylik kursimizga keladigan statistika menda yo'q. Taxmin qilishim mumkin. Milliardda statistika ham bor. Xo'p, ayting. Milliardda statistika bu oyiga 600 ming dollar atrofida, yiliga 6,5 million dollar оборот qiladigan kompaniya. Bu klub. Klubni a'zosi. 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 Bitta odam. Bitta odam. 6,5 million dollar оборот qiladi va o'rtacha 65 ming dollar, endi o'rtacha mana rentabelni foiz deb hisoblaymiz, 65 ming dollar oyiga sof foyda topadigan tadbirkor. O'shanda unga milliard klubi nech pulga, nech foizga abaytis qiladi? Hech qancha emas, unaqa katta raqam emas. O'shani men aytyapman-da, mana qarang. Nimaga men tilvoy auditoriya deb aytganim? Masalan, faras qiling, biz просто investitsionniy nedvizhimni sotamiz deb Moskvada. I klient keladi. Bizni so'raymiz, nech pul investitsiya qilmoqchisan, masalan, uy olmoqchisan deymiz. Aytadiki, masalan, 1 million qilaman deydi. Ammo keyingi savol, xarisho 1 million qilmoqchisan. Ha, o'zing topa puling nech pul? 2 million. Ha, 50% bo'lsa, san, davay, anaqa living cost degan narsa bor. Nech pul ishlatasan? Keyin bolalaring hammasini qo'shib, a senga bu pul yetadimi bu yoqqa tikib ishlashga? Bu birinchi savol. Ikkinchi savol, san bu milliardga tikkan puling ertaga anaqada, necha yilda qaytib keladi investitsiya bo'lib? O'shunaqa savollarga, sizlarni именно tilvoy auditoriyaga o'sha savollarga javob bera olasizmi? Bera olaman. Davayte. Bizda o'rtacha входной билет milliardga bu o'rtacha tadbirkorning bir oylik daromadi. Mana. Uzr. Bir oylik daromadini 10% uzr. Xarash. Bir oylik daromadini 10% deb. 10%. Lekin yillik badali bu hech qancha emas, bir oylik daromadini 2% 5% bo'lsa. Bu milliardga deyapsiz. Endi qarang, u tilvoy auditoriya 6,5 million оборот qiladigan. Tilvoy auditoriya foizda aytay menga aniq obshi. Nechta odam? Plus minus porядок цифр. Tana ko'p, lekin yo'q, sizlarda bu hozir. Ha, вообще o'zi O'zbekiston bozorida aytasiz. Bunaqa statistika yo'q, taxmin qilishim mumkin. Taxminan hozir faqat gipoteza. 4 millionta, endi prezidentimiz chiqib aytdi yaqinda 4 millionta tadbirkor bor. Bor, bor. Lekin endi boshqa spikerlar bilan gaplashamiz. Umuman o'qigan O'zbekistonda bir marta bo'lsa ham normal kursda o'qigan tadbirkor 4 mingta. Srednyi cheki baland bo'lgan kursda o'qigan tadbirkor to'g'risida gapiryapti. Bizda CRMda baza danlikda 30 mingta potensialni leadlar bor. Potensialni leadlar s dohodim 6,5 million o'sha samiy главный savol. Men o'shancha aytyapman. Menga nimaga qiziq? Mana masalan menda statistika bor.
Moskovskiy Moskovskiy birjada 6.5 millionta shot ochilgan. 6.5 millionta. Shundan 5 million 900 qancha yamdir. 100 dollar bilan pulga trading qiladi. 100 dollarga. I mintasi bor yo'qi 200 million. Shunaqa. Imenda shotida turgan pullar. O'shaning uchun 30 mingta degani men birinchi qiladigan ishim har doim. Mani televo auditoriyam kim? 6.5 million topadi. Agar men Kazdev qilgan bo'lsam, men bilsam shu, masalan 6.5 millionlikli mani klientim. Men bilgan bo'lsam shu, 6.5 million ishlaydigan klient menga agar mani klubimga kiradigan bo'lsa, u necha pul to'lasa, o'shani 10 baravarini shotda za shot kontakt za shot kontakt yig'di, bilim oldi, ichida anaqa qilib, qiyma ko'proq oldi. O'shani men prodvigat qilaman. Siz aytasiz, men o'sha to'g'rimanman. Tele auditoriyangiz hamma predpринимatel bo'lishi mumkin emas, nikak. Chunki kechagina ochilgan do'koni ochilgan odam predpринимatel i 6.5 million ishlaydigan yoki masalan chunki o'ta nima qo'shilish kerak? 6.5 million оборот qilish kerak. Kamida 100 ta odam ishlash kerak. Kamida yana qanaqadir pokazatelda bo'lishi mumkin. O'shanchi so'rayapman. Kim sizniki? Sizni televizor auditoriyasi. Men hozir televizor auditoriyani srednisini aytdim. Lekin bizda minimum bor, maksimum bor. Tak. Masalan, maksimum bor bizda 100 million dollar yillik оборот qiladigan kompaniya. Xo'p. Minimum bor, yiliga 150-200 ming dollar oborot qiladigan kompaniya. Ya'ni minimum degan. Davayti, hozir men hozir yozib olay, yana bir marta. Biz hozir tele auditoriya ham prosta segmentatsiya qilishimiz kerak edik. Kim yetib? Xo'p, milliard ta auditoriyasi deylik, daromad ot desak bo'ladimi? Srednyi emas, ot desak bo'ladimi? Ot, ot. Xo'p. Ot sof foydasi bo'yicha, оборот emas, sof foydasi bo'yicha od 50 tisch dollar в год. Od 50 tisch dollar. Ya'ni 50 mingdan ko'p daromad qilish yiliga. Yiliga. Xo'p, bu sizlarning milliardda. Xo'p, ikkinchisi? Ikkinchisi bu yerda bilmaysan, nechta odam ishlashi? Bozori yo'q. Yo'q, plus mingdan. Taxminan. Kazdev qilmagansizlar. Men bo'lmasa birinchi, men sizga prosta birinchi maslahatim, birinchi qiladigan maslahatim fundament. Fundament bu Kazdev. Men bitta odam bilan 3 soat gaplashaman Kazdevda. Qatta dam olasan, bolalaring qaysi maktabga boradi? O'sha 50 ming topadigan bilan nechta odam ishlaydi? Necha soat haftasiga sen ishlaysan o'zing? Nechta odam uyda, masalan, qaysi do'konlarda xarid qilasan? Qaysi davlatlarda dam olasan? Hamma uni yonida, yon atrofida nima ish qilsa qatta o'qigansan, o'qimagansan 200 ta savol bo'yicha Kazdev qilaman. O'shani yig'ganimdan keyin fundament bo'lgandan keyin uje marketing message paydo bo'ladi. Men o'shi bilaman. Mani auditoriyam 50 ming, 50 tisch. Men bunaqa joyda dam oladi, ko'pincha toqqa yiliga 10 marta boradi yo 3 marta boradi, oilasi bilan mamnitga dam olishga boradi. Mana bunaqa samolyotlarda uchadi, unaqa qiladi, bunaqa qiladi. Buni hammasini yig'ganimdan keyin уже даш хос эт бераман сизге давайте от 50 тысяч биттаси икинчиси икинчи категория бу мен ойлайман аны статистика тоң аны гипотеза яъни бизге келадиган тадбиркорлар ойига камида 2000 доллар даромад топа деган бу миллиардтики ё бу ё мен миллиардти хос хал қилайли охиргача мен миллиардтикни айтдим от 50 бўлди ёпти бундан ҳозир сизни да бора да бундан сар кўпроқ дедик aktivni член. Aktivni член. Хорошо. Энди мен шу миллиардни ҳозир охиргача етказамиз, кейин у яққа ўтиб кетамиз. Aktivni член. Ҳамаси бўлиб максималли нечта бўлган? Менда retention баланс. Ага. Менда шу кунгача кетган бўлса, 7 та 8 та одам ўзи чиқиб кетган. 5 тасини мен чиқазиб олганман. Хорошо. Мен шу 7 та 8 та одам 15 та дейм. Да, 7 та 8 та одам чиқиб кетганини sababi nima? 7-8 ta odamini chiqib ketgani bu birinchi gruppa asosan boshda kirgan. Bular boshda klub kichkina bo'lgan. Xo'p. Mehr ularga nisbatan kattaroq bo'lgan. Xo'p. Bular men o'ylayman, taxminim, ko'tara olmagan, yetishgan ham bu narsani. Ya'ni odam ko'payib ketdi, orada endi 3 oy, 5 oy kelmasdan bir kelib qolsa ko'p notanish
yuzlarini ko'rgandan keyin o'zini diskomfort qilib chiqib ketishgan ko'plar. Tushundim. Men agar tushungan bo'lsam, siz aytasizki, bu yerda личный контакт katta bo'lgan, a ценность общества как клуба kamroq bo'lgan. Uni shunga boshida o'rgangani uchun qolganlar сразу уже tayyor aniqga kelgan, individual podkutki. O'shaning uchun ketib qoldi. Bitta savol. Agar shu 8-7-8 tasiga Средний сиз чекис неч пул маша анакага эталсез? Кириши орточа 1 йиллими? Йо, 1 марта кириши 1 миллион атрофида. Так. Йиллик бадали 9 миллион. Первичный вход. Миллион и 1 йилда 9 миллиондан давом анака кылыш мүмкүн. Анака продлевать кылыш мүмкүн. Сорол, агар маша 7-8 теги адамга siz boshqa produkt qilganingizda именно siz aytyapsizki личный deb. Million emas, 300 million, 500 million qilganingizda. No, siz o'sha eski formatga qaytganingizda qolisharmidi, kelisharmidi, qaytarib yo'q, kelishmasmidi? Sabab men endi bu ham mening taxminim deb o'ylayman. Klubning qiymati qachon bor? Klubga kelib tursa. Kontakt bo'lib tursa. Hop. Ya'ni ayrim tadbirkorlar bor. Men sport zaliga boruvchilar bilan solishtiraman. Sport zaliga abonement sotib olib bormaydi. Shunaqa tadbirkorlar bor. Bularga men qiymat yetkazib bera olmayman. Shu azgina muammosi bor. Ana o'zingiz aytyapsiz. Endi qiymatni yetkazib berish yoki yetkazib bermayotganingizni, yetkazib berayotgan odamlaringizni qiymatini ular sizga aytib bera oladimi? Siz eshitganmisiz ularni? Albatta. Nimaga ular har safar keladi? Men so'rovnoma ham qilganman. Xo'p. Bizga o'zi bitta hozir prosta boshida aytaman. So'rovnoma brief deyiladi yoki anketa deyiladi. Mana shunaqa kazdev qilinayotganda обычно brief anketalar ishlamaydi. Tushundim. Bu именно kontaktga o'tirib har bitta odam bilan 2 soat, 3 soat gaplashib odam ichidan rostini chiqarish, odam podsaznaniyadan saznaniyaga faktiki nima kelayotganini chiqarish u juda katta vaqt oladi va so'rovnoma anketa bilan ishlamasligi mumkin. Shuni prosta oldindan aytib qo'yaman. Tushundim. Bu metodologik vaqtlar. Lekin shu kungacha men boshda gipotezam bo'lgan, nimaga kelyapti, nima qiymat bor. Keyin bu gipotezam noto'g'ri chiqdi so'rovnoma qilgandan keyin. Gipoteza nima edi? Gipoteza biz klubni tuzishdan maqsad o'zi o'zbek tadbirkorlarni eksportga olib chiqish bo'lgan. Boshqa davlatlarda biznes aktivlashtirish bo'lgan. Va so'rovnomada shu narsani kutganman, javobini. Bir nechta javob qo'yganman. Bitta javob nima ekyapsizlar, nima qiymat olasizlar? Eksportga olib chiqishga biz qanaqadir sababchi bo'lamiz. Ikkinchisi bu networking. Uchinchisi bu Alisher Isayevga do'stlik qilish, yaqinroq bo'lish. Deb bir nechta qilganda, birinchi o'rin bizada bo'ldi networking. İkinci oran bize de buldu. İdrugoy'a bağlı mıydı? İdrugoy'a bağlı mıydı? İdrugoy değerli bulmak için asfasen şu. Yani bitti cevabı buluşmak için. Yani birincisi işte networking. İkincisi ne kadar oldu? Üçüncüsü, üçüncüsü ekspertke çıkış bulgu. Yani ben haklıgenlersem bulmadı. Bu prensip bu işin üçüncü oranı buldu. Lekin asosiy numara değil. Bu anca previous plan yutgan cevap bu networking bulgu. O'shaning uchun men so'rayotganim sabab qanaq qilib atsifrovka bo'lganmi yo'qmi networkingdan foyda topgan odamlar. Men aytayotganim, men hozir men tushuntirmoqchi bo'lganman. Qoida bor. Agar mol sotilmasa, produktga qaragin deydi. Siz aytasiz produktga emas, davayti hozir aniqa marketingga, prodajaga qaraylik deyapsiz. Men tushungan bo'lsam, agar unaqa bo'lmasa men adashdim. No, produktga qaragin degan nima degani? Agar men masalan qanaqadir produkt chiqarayotgan bo'lsam, birinchi qiladigan ishim test. Bitta test, ikkita test arzonroqqa tekinga chiqaraman i обратная связь. Nima yoqdi, nima yoqmadi? Nech pulga sotib olasan? Nima yoqdi, nima yoqmadi? Nech pulga sotib olasan? Maksimum o'zing aytgin deyman. I keyin bularni yig'ganimdan keyin social proof degan narsa bor. Agar haqiqatdan bu odam men butga masalan 1 million to'lab 9 million oyiga to'laganim bilan 1 yildan keyin 1 millionim qaytib keldi, yana ustiga yana 1 million ishladim desa, boshqa odamlar ham agar men shuncha pul ketqizsam qaytara olamanmi yo'qmi deb birinchi savoli bo'ladi. Ikkinchi savoli men bu mana shu
odamga o'xshaymanmi yo'qmi degan savoli bo'ladi. Men chunki agar bunga o'xshasam, значит, mana xuddi shuni qaytara olaman. Agar men o'xshamasam, men qolgan keyslarni ko'raman. Ikki, menga obязательно keyslanib chiqarganimda любой хирургда, statistikasi bor. O'zini kladbishchasi bor. O'zini kladbishchasi bor degani xirurg odamlarni davolashni praktikada o'rganganida qaysidir odamlar o'lib ketadi. Любой korxonada ham plusovoy klientlar bor, ham minusovoy, nedovolniylar bor. Nedovolniylarni yig'amanda nimaga uni xarakteri to'g'ri kelmadimi, o'zi to'g'ri kelmadimi, men bilan kontakti to'g'ri kelmadimi, produkt to'g'ri kelmadimi, hammasini o'ylab chiqib, hammasini yozib chiqib, o'sha qatini o'zgartirsam, yoki вообще menga o'zi bu klientlar kerakmi, kerak emasmi? Bo'lishi mumkin, shu to'g'ri klientni o'ylab chiqaman. Yoki produktni to'g'rilaymanda i produktni to'g'rilab u klientga отдельный produkt qilib berishim mumkin. Agar menga u klient o'zi psixologik to'g'ri kelsa, yoqsa. O'shaning uchun men aytayotganim men bu yerda agar esiz, mana Sherzod bizda mana men klient aytib beradi, menimcha pul topdi qo'shimcha. Men klient aytib berishim mumkin, menimcha qo'shim. I samiy главный bu sizga emas. Anaqaga yetib berdi, kameraga yetib berdi. Rozi bo'ldi, shunchalik produkt yaxshiki, men hammaga ko'rsatmoqchiman, kelinglar, chunki mashdan men foyda topdim, sizlar ham foyda topsanglar, men xursand bo'laman degan odam. Bu qarang, buni atsifrovni emas, lekin atsifrovka qilsa ham bo'ladi. Bizda nima bo'yicha o'lchayman? Biz endi ko'proq mana NPS bilan qilamiz. No, menda faktichki bor, buni jamlasam bo'ladi, statistika, первичный ma'lumot bor. Qaysi rezident nechta odam olib keldi? Ya'ni bu zo'r bizda yaxshi ko'rsatish deb bilaman. Ko'p odamlar bizga tavsiya bilan keladi. Super. Necha pul to'laysizlar? Shuna to'laymiz. Bu katta xato. Sizlarda deklaratsiya qilib hozirni kamerada rezidentni ko'rib, yo'q, men yo'q, mana qarang, bizda referralka obязательно ishlaydi. Nimaga? Klient bizda masalan, bizda qarang. Hozir men tushuntirib beraman. Bizda masalan, biz investitsion nedvijimost, da? Eng katta narsa investitsion nedvijimost uchun nima kerak? Davlat. Davlat katta bo'lishi kerak. A davlat katta bo'lishi uchun men kelib, men investitsion nedvijimost sotib olaman desam, menga hech kim ishonmaydi agar meni tanimaydigan bo'lsa. O'rtog'iga ishonadi. O'rtog'i, men Mamitni investitsion nedvijimost oldim, kel san ham ol desa, doktorga o'xshab ishonadi. Sizda ham xuddi shunaqa. Ara shunaqami? Rost siz referralkani o'zingiz pashriyat qilmayapsizmi? Masalan, millionmi, men senga million. Birinchi bitta oyini men senga agar u odam sot kirsa, men senga bitta oyini tekinga beraman. Bo'ldi, buni o'ziga men taqitaq olib kelaman. No ham menga agar bunga pul ham berishsa, men o'sha 1 yil 9 ta odam olib kelsam, yo 12 ta odam olib kelsam, 1 yil tekin menga. A menda endi bitta savol sizga. Siz aytinglar, menga necha pul turadi bitta klientingiz rezident bo'lishga? Rezident hisoblamagan ekanman. Kursga keladigan klientim narxi 100 xos. 1 million 300 ming so'm atrofida. Qarasho, unga xos qaytamiz, nima sizga yetishi mumkin. Plus minus o'sha 9 millionga keladi. Siz rezidentingiz narxi o'sha 9 millionni siz SMMga berdingiz, reklamaga berdingiz, marketingga, atdel prodajga kimgadir berasiz. Agar o'sha pulni prosta olib kelgan odamga shundoq men rahmat desangiz, farqi yo'q sizga kim? Agar siz to'chni narxini bilsangiz rezidentni, sizga farqi yo'q kimga berish. Shunaqa. Agar farqi yo'q bo'lsa, o'sha odamga bersangiz, bo'ldi, sizda ertaga 1000 ta emas, 10 mingta bo'ladi. Shunaqa. Bu уже как получается, anaqa. Yaxshi taklif. Marketing, tushunasizmi? Qabul. Sho, хорошо. Buni tushundim. Qancha odam ko'p olib kelsa, shuncha siz ko'paytirishingiz mumkin. No, yana bir marta aytaman, obязательно kazdev, правильный анкетирование bo'lmaydi, obязательно ko'rib chiqish kerak, produkt to'g'risida ishlash kerak. Endi orqaga qaytadigan bo'lsam, sizni ko'r produktingizga 1 yillik o'tdi, yana bir marta aytaman, qaysi sizni asosiy klientingiz? Birinchi sinfga boradigan, birinchi sinfga boradigan tadbirkor, ikkinchi sinfga boradigan tadbirkor, uchinchi sinfga boradigan. Bizaniki universitetga keladigan tadbirkor. Hammasi sizni именно mana shu bir oyligiga 10 sinfga. Nima keladi sizlarga? Chunki bizni asosiy bizda o'rganadigan narsa bu raqamda ishlash. Raqamni ishlatish. Finans uchun, finans uchun. Yo'q, finans uchun emas. Raqamda biznes boshqarish. Xo'p. Ya'ni ko'pincha tadbirkorlar intuitsiya asosida qiladi. Biz misol uchun
har bitta jarayonni atsifrovka qilish o'rgatamiz. Ya'ni savdo faqat tushuncha berasizlar. Yo'q, yo'q, biz konkret instrumentlar bilan beramiz. Yo'q, yana bir marta. U konkret instrumentni u odam sizlarda o'qiganda o'ziga kiritishga ulguradi. O'shani aytaman. Sizlar faqat tushuncha berasiz. Bir oyda. Biz tushuncha emas, biz konkret instrumentlar beramiz. Lekin bu instrumentlarni, masalan, 5 oy, 6 oy, 1 yil mijrat qilishi mumkin. O'shani aytaman. To'g'ri aytasiz. Men yana bir marta mana qaranglar, siz boya aytdingiz, bu передача bilan, balki boshqa передачада hamma aytadiki, uzke mesta deydi. Botonek deydi, uzke gorlishka deydi, har qanaqasiga korxonada bor deyshadi. Lekin xuddi shunaqa uzke gorlishka odamlarda ham bor. Shu odamda uzke gorlishka qanaqa hisoblanadi? Men har doim qanaqa qarayman. Odam любой управляющий, руководитель, собственник, 5 та ресурсы, асосий 5 та ресурсы бор. Бу пул, таныш билиш одамлар, информация, навык, навык и вакт. И уши 5 та ресурс билан одам фақат ўсади. Masalan, nimanidir bilmasa informatsiya topadi yoki biladigan odamni topadi, uni pul bilan konvertatsiya qiladi yoki vaqtga konvertatsiya qiladi. Mana shu 5 ta narsa bilan konvertatsiya qilib любой korxonani o'stirish mumkin. Agar masalan informatsiya "Я не знаю, что я не знаю" bo'lsa, men bilmayman, bilmasligim to'g'risida, unda hech narsa qila olmaydi. Birinchi lesnitsa masterstva bor. Agar ya znayu, что я не знаю. Agar masalan hech qachon velosiped ko'rmagan bo'lsangiz, men velosiped borligini bilmayman ham. Неосознанная некомпетенция. Вот именно уж лестница блестесле. Ushaning uchun men aytyapman. Bu informatsiya. Informatsiya bor bo'lsa, bo'ldi. Informatsiya bor bo'lsa, sizlar uje yo odam topasizlar, yo vaqt topasizlar, vaqtingizni ketkazib o'qiysizlar yoki pul ketkazasizlar yoki o'sha 5 ta resursni o'sha uzke gorlishkani любой odamni, masalan, men sizni hozir uzke gorlishka qidiryapman. Siz qatti informatsiyangiz yetmayapti, qatti yoki qatti aniq navlaringiz yetmayapti. O'shaning uchun siz men nimaga aytdim? Sizni core produkti siz aytasizki men o'rgatyapman sifra asosida ishlashga. A faktически, agar core produkti sizniki bo'lsa, siz o'rgatyapsiz, "Я не знаю, что я не знаю" ni o'rgatyapsiz, что цифрами работать правильно edyapsiz. Tushunyapsizmi? O'shani boshlayapsizlar. И o'sha sizga bergan core produktingizda, я понимаю, что с цифрами работать лучше, эффективнее. Men har doim bitta упражнение beraman. И agar hozir bolalar tayyor bo'lsa, men berishim mumkin, shu esingizda qoladi. Bo'ldi, qarang. Хорошо. Qilaymi? Takda bitta o'zingiz qilaman deb, mana. Bo'lmasa sizga bitta savol. Sizga bitta fizikiy upravleniya qilish kerak bo'ladi. Ayting menga, siz bitta oyog'ingizda 1 minutda necha marta sakralaysiz? 100 marta. 100 marta. Bilaman bu mashq. Bilasiz. No, hozir 180 ta sakrasizda, o'shaning uchun aytaman. Balki. Ha, o'sha. Da, o'sha adash, o'shanda adashishadi. I 60 ta asosan taxminan aytishadi, keyin 180 ta qilganda tushunishadi, что hamma narsa taxminan bo'lgani uchun sifrada bo'ladi. Xarasho, buni bilar ekansiz. Xarasho, keyin siz aytyapsiz, "Menda core produktim." U bilgandan keyin, sizdan chiqib ketgandan keyin nima qilish kerak? Ikkita yo'li bor. Xo'p. Yoki o'zi davom etadi. Qilishi, bu narsani vnedreniya qilishi. Qila olmaydi. Katta ehtimol bilan shunaqa. Yoki klubga kirib, klubda biz endi to'g'ridan to'g'ri сопровождение emas-ku, lekin klubda doступ к телу bor. Mana bu narsa o'xshamayapti, endi nima qilay degan savolga ko'p murojaat qilishadi. Bu yerda oldi turib beramiz. Bu bir. Bitta nosi bor. Undan tashqari bizda yo'nalishimiz bor. Yo'nalishimiz biz o'zimiz qilib beramiz. Ya'ni outsource'ga olamiz va o'zimiz qilib beradigan. Tushundim. O'sha bizda bu narsa RNP deyiladi, ruka na pulsi, uchot po именно har kuni raqam orqali olib borishdi. Bitta nosi bor, sizni core produktingizda men ko'rayotgan nosi. Biz flajok deymiz, qanaqadir здесь сейчас результат olish kerak, чтобы дальше sizga ishonib ketish uchun. Но sizda здесь сейчас результат физически у чун yo'q. U aytadiki, "O, men bunaqa men ko'rdim, bildim, men bunaqa tsifrlarga qarasam zo'r." Но o'shaning uchun men bu narsaga qo'shilmayman, hozir aytib beraman. Bizda ya'ni sразу результат beradigan instrumentlar bor.
Bize derece kopunca nima qilamiz? Mana birinci bilan ikinci ders orasını o'lchaganda bir hafta orasında bo'ladi. Tak. Rezultat uje bor. Tushuntiring qanaqa? Mana misol uchun. Birinchi darsimizda biz agar biz ana potensial ishlatish o'rgatamiz-da, ya'ni o'sha uskiy go'rish deganingiz, ko'pincha potensial omborda bo'ladi. Xo'p. Kamdan kam tadbirkor omborda muzlatilgan pulni hisoblaydi. Siz faqat hozir offline bizneslar to'g'risida gapiryapsiz. Online biznes onlayn ham bor. Onlaynning o'zining anaqasi bor. Men prosta offline misolni keltiraman, lekin mohiyat bitta. Xo'p. Mana misol uchun offline biznes bo'lsangiz, distributor bilan qanaqadir mol bilan ishlaydigan mahsulotingiz bo'lsa, hammada muammo sig'ladi. Xo'p. Muzlatilgan pul. Xo'p. Va auto stok hisobiga necha pul hisoblab yo'qotayotganini bilmaydi. Xo'p. Biz birinchi dars o'zi bu narsani o'rgatamiz. Uje birinchi darsdan keyin bolalar kelib, ya'ni shu tadbirkorlik kelib, men shuncha pul bo'shatdim bir haftada, yoki men shuncha narsa qildim, topdim degan, mana shuncha savdo ochdi degan. Super. Bir haftadan o'zida beradigan natija bor. Lekin men hozir nima 1 yil 9 oy nedelini qiladi deganim, biz ancha ko'p ma'lumot beramiz, hammasini hazm qila olmasak aniq. Shunda uglublyatsiya qiladi, keyin dekompozitsiya bo'ladi o'sha sifatda. Lekin o'sha 10-20 foizini ishlatish o'ziga, daje kursni bitirgunicha 50 foiz natija bor. Foyda oladi. Natija bor. Yana takda yana bir marta savol. Sizga hozir qaysi masalan bizga hal qildi? Zapros nimada? Anaqani oshirishmi, klub oshirishmi yoki kor produktni oshirishmi? Chunki bangi farqi yo'q, uni ham buni ham berish mumkin. Zapros o'zimi savdo tushumimi foydami oshirish? Yo'q, tushunaman. Masalan, yana bir hisobiga deyapsiz. Nimaning hisobiga da? Men o'ylaganim, men videoda bor. Mana qarang, siz ayting, uskiy go'rilishga masalan, bozor siz aytdingiz. Necha mingta odam, menda mana shunchagina odam o'qiyapti. Qolgan yo konkurentni o'qiyapti, yo qayerdadir. Men to'g'rimda eshitgan, eshitmagan, marketingga kiramizmi, kirmaymizmi, prodajaga kiramizmi, kirmaymizmi, isponeniya obligatsiyaga kiramizmi, kirmaymizmi. Qatti hozir sizda konversiya bo'yicha problem, voronka bo'yicha. Voronka bo'yicha siz o'ylashingiz bo'yicha. Men o'ylashim bo'yicha voronka bo'yicha bilib va kelmayotganlar. Bilib kelmayotganlar. Chunki mana menda 30 mingta sizni ko'rganlar. Lekin kelgan bo'lsa bir nechta foiz ham yo'q. Хорошо. Sizni bilganlar qatta qaysi stranichkada siz yig'gansiz hammasini? Har xil kanallar har xil. Har xil kanal. Asosan bizda 77% bu tavsiya. Biz o'lchaymiz bu narsani, ya'ni tavsiya kelgan, kelgan word of mouth. Men tushundim. O'shaning uchun men yana bir marta qaytaraman. Tavsiyani kelishib oldi nima qilishingizni. Hamma biladi, shu anaqaga klubga tavsiya qilganlar 9 million qanchadir i вообще sizga keladiganlar tavsiyasi menimcha. Shunaqa. Registratsiya qilasizlar, buni hammasini uchotini olib borasizlar, qila olasiz, qilasizlar. Хорошо, buni kelishdi. Bu tavsiya. Endi undan keyingi kanal bu Instagram. Tushundim. Instagram. Instagram'da qancha xolodniy sizlarni podpishchiklar bor? 86 mingta podpishchik. 86 mingta podpishchiklar bor. 86 mingta podpishchikdan sizlar keyingi produkt qaysi qatga konversiya qilasizlar? Har xil, asosan to'g'ridan to'g'ri keladi. Bizda call center bor. O'ta call center Yozayevga qo'ng'iroq qiladi. Uteplenie ketmaydi. Uteplenie imkoniyati bor. Hamma uteplenie orqali kelmaydi. Hozir, men bitta savol. Yana bir marta, men boya tushuntirgandek, Kazdev fundament. Kazdev asosida bol bol rishenie degan instrument bor. Bol ishi bol rishenie. Именно sizlarni klientinglar, sizlar bilasizlar 6,5 million yoki qanaqa yo'q, mana buncha puldan, mana bunaqa оборот, mana bunaqa bo'l, hammasini bilasizlar. И o'sha bo'l to'g'risida sizlar nechta oyiga kontent plan chiqargansizlar и kontent marketing qilasizlar. Odatda bir oyda bitta kontent plan. Bu degani qancha case? Qarang, formula mana bunaqa. Qancha исходящий поток bo'lsa, shuncha входящий поток bo'ladi. Bir oyda bir marta исходящий поток bo'lsa, входящий поток kam bo'ladi. Yo'q, bir marta emas, bitta kontent, lekin aylanadigan kontent. Farqi yo'q. Farqi yo'q. Yana bir marta aytaman. Дополнительный mana любой креатив, любой Instagramda любой креатив 2-3 marta точка ko'ringandan keyin уже kirmaydi. Креатив o'zgarish kerak постоянно. O'shaning uchun men aytaman, agar siz bitta kontentni bir oyda креатив o'zgarmasa, pagashatsiya qilaveradi anaqasi, konversiyasi. O'shaning uchun men sizga aytaman, kontent plan shunaqa bo'lishi kerakki, har hafta yangi anaqa chiqish kerak. Mana hozir men sizga ko'rsatgan narsa, biz bitta o'tirishda bir kun o'tirdik, 5 ta
anaqa bo'ldi, razbor. Har hafta chiqadi. Har hafta payshanba kuni chiqadi. U bor, qarang. U men balki noto'g'ri tushungandir masalan, ya'ni aynan reklamaga mo'ljallangan. Mana bizda informatsion kanal bor, i reklamni. To'xta, mana. Kontent. Ikkita narsa bor, to'g'ri to'g'ri aytasiz. Bizda informatsion kanal u haftasiga 2-3 ta anaqa chiqadi, kontent chiqadi. Nima chiqadi? Intervyulardan vijimkalar chiqadi. Xo'p. Asosan i plus intervyularni o'zi chiqadi. Case study. Da, case study chiqadi. Yo'q, yo'q, yo'q. O'qib chiqqanlarni case studies chiqadimi? Ular ko'proq mana bizda 2 bo'lsa, informatsionada chiqmaydi, bular ko'proq anaqada chiqadi. Informatsionada ham chiqadi. Mana ko'proq 2 study informatsionada chiqish kerak. Siz aytasiz product placementda chiqadi-da, u именно informatsion, именно продажа. Agar sizda ожидаемый product placementda chiqsa, ular bu degan so'z, men uni ko'rmayman, chunki bilaman menga prodaja bo'ladi. Men uni ham kosmetik, u reklama sifatida emas, men misol uchun qanaqadir razbor qilaman. Ya'ni realni case etilik mana. Yo'q, men yana bir marta tushundim, men boshqa to'rt narsada. Men u odam sizda o'sha birinchi produktingizda, core produktda yoki klubingizda qanaqa foyda topib, qanaqa tenni olib qanaqa qilib buni ishlatgani to'g'risidagi anaqa narsalarni biz ko'p urg'u bermaymiz. O'sha asosida. Ya, PR bilan reklama farqi shunda. Tushunaman. Kimdir chiqib, men mana qanaqa narsa oldim degan narsa bor, lekin siz aytgandek har hafta chiqadigan kontent ichida yo'q bu narsa. Zero bo'lsa, biroq 2 oyda bitta berishimiz mumkin kontent. O'shanga nimaga bergin deyapsiz-da? Nimaga? Tushuntirib beraman, nimaga? Agar siz masalan kelib so'rasangiz, menga bittangiz et beringlar desangiz, odamlar uyaladi birinchidan, kameraga gapirishga uyaladi, boshqa. Bu degan so'z sizda konversiya, masalan 100 ta odamdan bitta odam chiqadi. O'shaning uchun bir haftada bir marta chiqarasizlar. Keyingi o'ylaydiganlar, qarasho, menda uyalmaydigan odamlar bitta o'qir ekan bir oyda. O'shaning uchun bittasidan ko'rsatamiz. Nima qilish kerak? Значит, produktorsiz o'ylashimiz kerak, чтобы uyalmaydigan odam 4 tasi oyiga o'qidi. 4 tasi o'qsa, значит, 4 ta anaqam chiqadi menda, 4 ta produktim chiqadi. Mujozo otganda uyaladigan, uyalmaydiganga ajratish. Konechno. Siz to'g'ri bilishingiz kerak, kim sizga kelyapti, anaqa parametr to'g'risida, portret to'g'risida. Siz kirayotganda uni bilishingiz kerak. Menda bu odam chiqayotganda qanaqa chiqadi, anaqa bilan chiqadimi yo'qmi? Tennis oladimi yo'qmi? Tennis olgandan keyin menga rahmatini именно intervyu bilan yoki odziv bilan bera oladimi yo'qmi? Uni bilishingiz kerak. Qanaqa ajratib olasan? O'zbek mentalitetini ko'rasiz. Ну, проблема факультетов. Проблема факультет. Факультет следтили bizda qanaqa dedingiz, quruvchilar bor, u bor, bu bor, bu bor. Ya'ni bizda milliardni podgruppa bor. Podgruppa, u fakultet deylu. O'sha problemasi bitta, apeleniya yo'q. Chunki men masalan avtoservis bilan shug'ullanganimda birinchi bo'lib qatga boraman. Men avtoservisga bormayman. Chunki avtoservisda hammamiz bir xil kvadratni o'ylaymiz. Men internet market anaqaga boraman. IPO'ga chiqadigan kompaniyalar, qanaqa yangi internet onlayn prilojeniya qiladiganlarga. Chunki men o'tdan faqat ideya olishim mumkin, menda ishlamaydigan. O'zim ichimda har kuni gaplashadigan, qanaqa yaxshimizda yaxshi, bo'yaptimi, bo'yapti, o'sayaptimi, o'sayapti. Bo'ldi, shu boshqa gap yo'q. Apeleniya degan narsa yo'q, bir-biridan masalan Akmal bor masalan anaqa bir taksi bilan shug'ullanadigan u вообще boshqa narsa to'g'risida gapirishi mumkin. Agar o'sha narsalarni kirg'izsa quruvchilar o'sib ketishi mumkin. Nimaga o'sadi любой korxona? Faqat boshqa boshqa joydan olgan informatsiyani agar o'sha o'ziga to'g'rilab kirg'iz olsa o'sadi. Hamma bitta joyda hamma ish chiqsa qanaqa o'sadi? Shunaqa. O'shaning uchun birinchisi обязательно bizga hech qachon fakultet bu masalan qurilishchi отдельный bo'lishi mumkin, но asosiy yig'iladigan hammasi bir-biri bilan aralash bo'lishi kerak gruppa. Bizda bor. Bizda mana bu birinchidan milliardda umumiy yig'ilamiz, aytganingizdek apeleniya bor, har xil sohalar bor. Da, но именно mastermind degan format bor, mastermindda xuddi biz siz bilan hozir chiqqanda bitta odam o'tiradi-da, 40 ta odam razbor qiladi. 40 ta odam har sizni bitta savolingizga 40 ta har xil javob beradi. 40 ta har xil javob qanaqa bo'ladi? Javob men bunaqa deb o'ylayman deb aytmaydi. Menda mana bunaqa bo'lgan deydi. O'sha самый главный. Chunki dinamik stereotip deydigan narsa bor. Agar siz bitta narsani o'rganayotgan bo'lsangiz, sanashchi masalan, 2-sinfsiz,
karani o'rganing desam, 2 kara 2 desangiz, 2 ga 2 ni ko'paytirasiz. 2 kara 7 desangiz, 7 marta 2 ni qo'shib chiqasiz. A ko'p marta qilgan odam 1000 marta qilgan. Sixodu sizga yetadi. 7 kara 7 49 deb. Nimaga? Chunki unda уже dinamik stereotip bor. U bu narsani qilgan. Unga oson buni qaytarish. I o'shaning uchun o'sha 40 ta o'tirgan miyani bitta joyda bitta savol bor. Men buni qanaqa qilgansizlar desangiz, ular men buni qilganmiz desa, menda o'xshagan yoki menda o'xshamagan desa, uni qiladigan ishi faqat shuni olib, faqat yur, men bilan, men senda ko'ri, qilgan bo'lsang, ishlayotmi, ishlayotdi. Ishlayotgan bo'lsa, menga o'rgat deydi. O'sha asosiy tsennis anaqada, ibzida masalan. Bizda kirmoqchi bo'lishadi-da tadbirkorlik. Keladi-da, men senga kirmoqchiman deydi. Birinchi savol. Sen oyiga 10 million toza ishlaysanmi yo'qmi? Bu example 100 ming, 100 ming dollar oyiga toza ishlasa, birinchi savol. Agar yo'q bo'lsa, uje kirilishmaydi. İkinci savol, tennisda to'g'ri keladimi yo'qmi? U video yozib berish kerak, men mamnunqaman, palonchiman, mamnunqa bilan. Keyin u videoni 40 ta odam ko'radi-da, yetadi. Yo'q, golosovaniya bo'ladi. Buni mehmonga, hali klubga emas, mehmonga chaqiramizmi yo'qmi? Kimdir chaqiramiz deydik yoki agar masalan konkurent bo'lib qolsa, bittasiga bittasi. Biz buni uje razbor qila olmaymiz, chunki konkurent bir-biriga. O'shaning uchun ham kirg'izmaymiz. İkita bir xil, chunki u ocha olmaydi de sifralarni, eta olmaydi konkurent bo'lsa. Uni ham kirg'izmaymiz. Lekin agar o'tsa, keyin audit bo'ladi. Haqiqatan shu pul toza topadimi, topmaydimi? Audit o'tgandan keyin uje u odam keladi-da, i qo'l ko'tarish kerak. Aktivni bo'lish kerak razborda. Agar aktivni bo'lmasa, o'shanda ham olmaymiz. To есть uje mehmondan tashqari, men masalan o'tdi 5 million bo'lsa, 50 ming dollar to'lansa, kirish. Kirayotganda so'raladi. Sen anaqa qila olasanmi yo'qmi deydi. Otinmaydi. Yo'q, olamizmi, olmaymizmi deydi. Agar 50 katta protsent olmaymiz desa, o'shanda ham kira olmaydi. O'shunaqa qilib bizda mehmon olib kelish, bizda degan maqsadda, bizda Dashkiftda. Biz 3 oyda bir marta butun dunyoni bitta tochkasida har 3 oyda mastermind. Har 3 oyda yig'ilamiz. Har 3 oyda masalan oxirgisi Bali'da bo'ldi, undan oldin Qatar'da bo'ldi, undan oldin o'tirmaydi Doha'da bo'ldi. Mana shunaqa qilib butun dunyo bo'yicha uchrashamiz. Hech qachon bitta joyda emas, butun dunyo bo'yicha. Hozir mana Bodrumda yoki Kemerda bo'ladi, oktyabrda. Har 3 oyda bir marta 40 ta odam yig'ilib problema etamiz. Zaprosni oladi va 3 oyga deklaratsiya yozadi. Men mashinani mana buna qilib hal qilaman. Agar hal qilmasam 100 ming rubl shtraf to'layman deydi. I har hafta atchot yozamiz. Palonchi mamnaqa kirgizdim, mamnaqa kirdim. I ham 40 ta odam atchoti har kuni Telegram, har haftada bir marta Telegramda ko'ramiz. Atchot yozmasa 15 ming shtraf. Ya'ni har bitta tadbirkor o'zini atchotini o'sha tik gruppadagi odamlar bilan ulashadi. Ulashadi. Zapros oldimi, ketdimi zaprosini o'sha ulashadi borib. Har bittasi bizni ko'ramiz. Aniq rivojlanish bo'yaptimi, bo'lmayaptimi? Qanchalik bu ochiq ma'lumot umuman tekshiruvchi organlar nuqtai nazaridan? Tekshiruvchi organlar nuqtai nazaridan hali bir marta ham bizda problema bo'lgani yo'q. Hech qachon. Hali unaqa bo'lgani yo'q. Bizda har bitta o'tirganda, keladi-yu odamlar. Birinchidan tanishlar odam kiradi, ikkinchidan NDA yoziladi. Har uchrashganimizda boshqatdan NDA yozamiz. Har uchrashganimizda men bunaqa indi, men bunaqa indi, men bunaqa indi. Har doim. Nechta odam yig'iladi? 45 ta. 45 ta odamimiz bor va 45 ta odam yig'iladi. Biz mana aytganingizdek apeliniya degan ma'noda biz mana har hafta ko'rishamiz ko'pni, har hafta. Har hafta ko'p. Biz har hafta mastermind bo'lmaydi bizda. Har hafta ko'rishamiz chunki mastermindga kandidat ham yo'q bizda. Bizda 2 oy, 3 oy, balkim 1-2 oyda bir klub a'zosi o'zi chiqadi. Aytganingizdek mastermind qilib faqatgina biz razbor qilamiz. Faqatgina unaqa shaffoflik yo'q bir. Hamma raqam aytilmaydi. Konseptualni razbor qilamiz. İkincisi siz aytganingizdek keyin tracking qilmaymiz. Bizda endi hazil nimamiz bor, jarima bor. Agar mana shu olgan narsang mana shuncha odam fikr bildirdi, mana shu narsani olding. Qachongacha buni trening qilasan? U muddatini aytish shart. Masalan, mana shu kungacha qilaman, 4 oydan keyin, 5 oydan keyin bu narsa uzr ishlaydi. Bo'ldi. Ishlamasan bo'ladi, choyxona bo'ladi. Hammaga palyanlar minimalni yaxshi minimalni qanaqadir anaqasi bor kichkinagina ana ukolchiki boru lekin aytganingizdek xohlardim zo'r format xohlardim mana bu narsani qilishga men hozir o'ylayotgan narsam raqamni hech kim bermaydi
bizda masalan yana bir marta kostvinni o'lchash mumkin-da raqamlarni oborotdan yoki количество клиентов uni xohlaganingizcha qilishingiz mumkin agar prямой raqam bermasa kostvinni baribir o'lchash mumkin. Но количество точек, количество квадратных метров, количество складов, ko'p agar parametrlar qaraydigan bo'lsa kosmetik parametrlarni. Yoki количество охватов, количество лидов, количество bu narsalar biza hozir narx to'g'risida gapirayotganimiz yo'q, ham faqat количественный параметрлар to'g'risida gapirdim. O'shaning uchun o'sha sizni produktingiz agar qaytib keladigan bo'lsa, siz aytayotgan bo'lsangiz, menga masalan, mana shu birinchi produktimga kerak deb yozdingiz, to'g'rimi? Birinchi produktga kerak deyapsizmi hozir? Klient, mana klient da, mana men o'zimni videniyam etsam. Da, etsiz, to'g'ri yo'l to'g'ri ketyapsan deb aytasiz. Offline'da bende oshirishim mumkin, o'ylayman X2 hozir shu turishimda. Mana instrumentlar. Uskimesda nima bo'ladi? Uskimesda bende call operator sotuvchilar bo'ladi. Call operatorlar bo'ladi, call center bo'ladi. Uskimesda. Uskimesda, chunki menda optashab sotsachi. Yo'q, yo'q, yo'q. Menda obrabotka bordi. Obrabotka bo'lmasa-chi? Yo'q, obrabotkasiz qila olmayman. Bilmaysiz prosta qanaqa qilish. Yo'q, chunki menda raqam bor. Ya, xo'p, yana bir marta aytaman. Sikl sdelki degan narsa bor-a? Bor. Sizda qancha sikl sdelki? Menda 22 ta zvonok. Siz zvonok bo'yicha. Хорошо, 22 ta zvonok. Endi bitta savol. Nechi pulga sotasiz o'shanda? 22 ta zvonokdan keyin nechi pullik prodaja bo'ladi? Jetta million so'mlik средний чек. Средний чек. Agar siz 160 million so'mlik narsa milliondan sotsangiz. Qancha? 160 millionlik so'm tennisda milliondan sotsangiz. 22 ta zvonok kerakmi yo'q? Kerak. Chunki odamlar sizga ishonmaydi. Faqat o'shanga. Yoki yo'q, masalan, yana bir marta mana qarang. Mana qarang. Hozir efemerni narsa olmaylikdi. Mana bitta 1 yashik Coca-Cola qo'yiladi. Bir yash bir bitta palet Coca-Cola qo'yiladi. Narxi nech pul? Bir paleti ve 10 dolar değil mi? Yok, bir paleti. Paleti, kaçı olur paleti? 600-700 dolar bası. 1 dolardan siz 600-700 dolar değil mi? 600-700 dolar değil mi? Ben size 60 dolar değil mi? Satsam. Olasın mı? 22 tızan okuluşum gireyim sizce yok. Bu kola bası olamam. Yani bir var. Eğer ben, lakin ben de, ben sizden kola olmayayım çünkü ben kola içmeyeyim. Yok, yok. Harasho, harasho. Yani siz benim klientimsiniz. Benim silah auditoriyamsınız. Siz kola yakışık olasınız. 600 dolarlik kolani men sizga 60 dollardan prosta menda sotilyapti deyman. Dars telefon ham qilmaysiz. Xolasiz olib ketgan, xolasiz turaversin. Xolasmi yo'q? Tushundim. Men sizni tushunaman. Bizga berayotgan qiymat o'sha men 600 dollar narsani 60 dollarga sotayotganimni biz 22 ta zvonokda tushuntiramiz. Shundan, shundan. Yana bir marta aytaman. Siz aytyapsizki, menda kasaniyamda, marketingda tennislarni shunaqa olib kelib bera olmayapmanki, faqat jivoy zvonokda 22 marta odam gapirsa, u odamni tushunyapti. Ungacha men tushuntira olmayapman, men vizualizatsiya qila olmayapman, men ko'rsata olmayapman, shu bu mana paletni, masalan, men paletni ko'rsatsam vizualizatsiyada hamma turadi, hamma biladi. 600 dollar chunki 60 tiga ko'paytiradi. Aha, dedi, 60 dollarga beryapti. Nima men jinimam olmaslikka dedi. Siz aytasizki, men bu paletni mana bunaqa qizil bankada, mana bunaqa taxlangan, mana shunaqa deb 22 ta zvonokda aytib berishim kerak deyapsiz. O'shandan keyin, bu mana shunaqami, Coca-Cola'mi? Ha, unda 60 dollarga beryapti. Ha, unda olaman dedi deyapsiz. O'sha men sizga aytaman, o'sha 22 tani 2 taga aylantirsa bo'ladi. Agar to'g'ri, agar birinchidan qanaqa bo'l hal qilyapsiz? Kazdev, Kazdevdan keyin to'g'ri marketing message hammasini qilgandan keyin uni avtomatizatsiyalashtirib Instagramda beradigan bo'lsangiz, call centeringiz kerak emas. Men prosta bilaman, qatti ishlaydi bez call center. Onlayn onlayn biznesda. Tushunaman. Men bu narsani sirinchi kichkina joyda ishlatsa bo'ladi, bilaman. Bu narsa biz ajelni produkt hozir yaratyapmiz. Aytgan yo'nalishingizga ketyapman men. Ya'ni onlayn prodajada men aytgan narsangizni qilmoqchiman. Lekin offline-da mana sizning chekimda aytayotgan yo'nalishingizga men qabul, ya'ni biz o'zimiz bilamiz bu muammoni. Ya'ni bizda muammo nima? Mana sochin siz biznes egasisiz-da, bizda 50 xil biznes egasi chiqadi, 50 xil soha chiqadi. Lekin bizda qizlar, yosh qizlar, 20-25 yoshga qadar sotadi-da, bular har birta sohani chuqur bilmaydi. Men uskiga o'rlashgan, men bu sohalarni o'rgataman ularga. Har bitta sohada uskimesda balevoy tochkani men o'rgatishga harakat qilaman. Yoki, yoki shu o'rgatgan narsangizni qizlarga o'rgatasiz-ku. O'sha o'rgatgan narsangizni reelslar qilib
100 ta, 200 ta, 1000 ta reels qilib Instagramda aylantirsangiz, anaqalar o'zi keladi. U bulaga mana qa deb o'rgatgan narsani aniq primoy tadbirkorlar o'ziga o'rgatsangiz, shuni o'zi nima degani o'zi konversiya. Yana bir marta aytaman. Bu efemerni narsa sikl sdelki. Sikl sdelki yo'q. Agar masalan 1 millionlik kvartira 100 ming dollarga sotsam, sikl sdelki yo'q. Ertaga menda o'chirib turadi, hamma sotib oladi. Ценность bilan ценаны narxini to'g'ri qiladigan bo'lsa, sikl sdelki 0. Shunaqa. Aras 0 emas, значит biz ценностьni ko'rsata olmaymiz yoki ценность yo'q narxiga nisbatan. Yoki men ценностьni ko'taraman, yoki narxini shunaqa qilamanki, чтобы menga выгодный bo'ldi. В любом случае маржам katta bo'lish kerak, ценность ko'p bo'lish kerak, sikl menga себестоимость минимальный bo'lish kerak. Agar shunaqa bo'lsa, men yana bir marta aytaman. Nimaga call center ushlayapsizlar? Sizlar call center zbit bo'lish kerak. Zbit degani отдел продаж emas, отдел zbitda bo'lish kerak. Qachon? Qachon marketing prodavat qilsa, utiplyat qiladigan bo'lsa, uni chunki sizlar aytasizki, bizga xolodniy klient kelyapti-da, men uni utiplyat qilishim kerak-da, 22 ta zvonok bilan men uni istamayman-da, 22-chida, ha, bo'ldi, tushundim, davay endi bo'lmasa, shotinglarni beringlar, qaqa pul to'layman deyapsizlar. Xuddi shu ishni qizda siz qilsa bo'ladi. Avtomat, chunki sizda mana kamera bor, o'zingiz borsiz, to'g'ri reelsda qiladigan bo'lsangiz, to'g'ri hamma narsani ko'rsatadigan bo'lsangiz, xuddi o'sha siz messejingizni klient o'ziga olib borsangiz, keyin yashang, to'g'ri, men teoretik qo'shilaman gapingizga. Faktik o'xshamayapti. Yo'q, praktik ham qilsa bo'ladi. Faqat praktik qilishga bu narsani bizda ilmimiz yetmayotgandir balkim. Tushunasiz? Avtoronka. Balkim shu narsa bordir deb o'ylayman. Ya'ni ben hozir marketingda kontent yaratish nuqtai nazaridan yetmayotgan bilimimizni ya vazmishay grubiy fiziki sil boshqa qilib. To'g'ri, shunaqa bo'ladi. Siz aytasizki, mana mana yer bor, buni mamlaqa yama qilishim kerak. Uni qanaqani olib kelib, ekskavator olib kelish o'rniga ishchilar olib kelyapsiz, davay qazinglar deyapsiz. Mana sizga lopata qazinglar deyapsiz. Bu narsa prosta уже Amerikada masalan biz amerikanski texnologiyalarni olamiz. Avtovoronka deyiladi. Shunaqa avtovoronkalar bor. Millionta kasaniyadan keyin prosta mamtdan kirgizadi-da bitta kasaniya bo'ladi. Ichiga krolchinara deyiladi, lisyanara deyiladi, kirib ketadi. Oxirida уже qatki pul to'laydi deb chiqadi. Shunga chuqurlashinglar. Avtovoronka to'g'risida gapirib bering. Da, avtovoronka mana qarang. Avtoweb degan narsa bor. Avtoweb degani siz masalan chaqirasiz offlayn sotishga. Siz masalan qilishingiz mumkin 22 ta masalan qizlar 22 ta kasaniya qilish mumkin. Bu lekin siz aytishingiz mumkin. Avtoweb deyiladi, chiqardingiz reelslarni, aytdingizki, "Mamtga kiring, mamtga kiring, lead magnet berdingiz, mana mamni qaranglar, bizda mana bunaqa lead magnet oldik, keyin qani qiziq ekan, bir soatimni ketqizsam-chi?" deysiz-da, avtoweb qilasiz. Avtowebda yana progress bo'ladi. Mana bunaqa qilganmiz, uni bir marta yozasiz-da. İki kimga ko'rsatsa soat 19 da bugun kechqurun bo'ladi deyiladi. Yeah. 19 da o'zingiz kirishadi, uni ko'rishadi, programmatsiya qiladi. Tayyor. Ular qizni o'rgatgan narsa 22 marta qilib. Siz bir marta to'g'ri tushuntirgan odam ikki xil vasprayatiya. Uni avtovebga o'tadi. O'zi bir soatdan keyin avtovebda anaqa call to action qilasiz. Mana bunaqa qilish kerak deb u call to actiondan keyin keyingi avtovoronkaga o'tishi mumkin. U avtovoronkadan o'tganingi keyingi avtovoronkaga o'tadi, keyingisiga o'tadi, keyin sizga faqat telefon qilib qatga pul to'laydi deydi. Shu boshqa anaqasi yo'q. Yoki 32 ta цепочка писем. Masalan, mana bu цепочка писем, mana bu ценности bo'yicha, mana bu цепочка, mana bunaqa instrumentlar bo'yicha, mana bunaqa ishlar bo'yicha, цепочка писем email rassilka yoki Telegram kanalga yig'ib olib, Telegram kanallar rivojlantirasiz, Telegram kanalda yoki Telegram Ads yoki через размещение пассив boshqa Telegram kanallardan yig'ib olasizlar o'zingizlarga va ularni shunaqa qilib grade qilasizlar. O'shanda avtomatik grade qilib call centringiz вообще kerak emas bo'ladi. Bir marta zvonokka kerak bo'lib qolishi mumkin. Atak lutsche silka qatga pul to'lab, ular avtomatdan pul to'lab o'zi kelish kerak. Shunaqa qilsa bo'ladi. Bizga kakras bir 2 hafta, 3 hafta oldin komandamiz kelib shu narsani taklif qildi. Kakras mana shu kunlari primerni hozir men tushundim, nima to'g'risida gapirayotganingiz. Bir xodimimiz kelib, mashina qoshna qilsak deb, shunga yaqin ideya gapirdi. Zo'r, buni ishlatib ko'ramiz, albatta, zo'r maslahat bo'ldi.
Endi avtovebni ham avtovebi bor. Masalan, avtoveb qilish mumkin. Biz mana shunaqa narsalar chiqaramiz, mana shunaqa narsa, mana shunaqa narsalar chiqaramiz degan avtoveb bor. I prodajniy informatsion avtoveblar, i prodajniy avtoveblar bor. Konversiya maksimalligini qancha eshitganman? 15-20% gacha konversiyani eshitganman avtovebda. Bu eng kuchli avtovebchilar. Bu specialistlar ularda o'qib ularni anaqasi likala bo'yicha avtoveb yasab, o'shandan keyin sizni odamlaringiz sizda asosiy sizni biznesingizda ketadigan narsa bu marketing cost, sales cost. Shunaqa. Fondlar. A sales fond sales costni именно odamlarga oyligini to'laydiganini marketing costga avtomatizatsiyalashtirsangiz, chunki bitta plastinka chiqarsangiz 22 ta qizingiz kerak emas sizga. Tushunyapsizmi? Shunaqa. Shunaqa. Men o'zi mana konversiya nuqtai nazaridan menga individual konsultatsiya kirishadi. Mani shaxsiy konversiyam 80%. Bilaman? Tushunyapman nimagaligini. Уровень доверия kuchli, chunki siz любой глубинагача tusha olasiz. A qizlar tusha olmaydi. Qizlar chuqurlikka tusha olmaydi, chunki ularning opiti yo'q. A siz rost shunaqami? Siz bitta webni qanaqa qilinadi? Yig'as, masalan, aytasiz, menda 100 ta odam yig'aman, web qilaman deysiz. Hammasi yig'iladi-yu, ular savol beradi, siz javob berasiz, savol beradi, javob beradi. O'sha savol bergan, javob bergani sizni kuchli rashid qiz, bitta o'zingiz senada 80% konversiya bo'lsa, уже 30% avtovebda sotasizmi? Ekan uni yozib oldingizmi? Har kuni kurtit qo'yasiz. Bo'ldi. Qarang, mana web deganda webinar qilgan yaxshimi? Bir. Webinar. Ikkinchisi ili gotov video qilgan yaxshimi? Webinar. Ili webinarni zapis qilib video qilib. Mana qarang, yana bir marta. Hamma narsa bu hammasi test, popitka. Da. Popitka. Birinchisi webinar qilyapsiz. Keyin avtoveb qilyapsiz, avtomatizatsiyalashtiryapsiz. Avtoveb qilasiz, keyin aylantirasiz. Prямой вебинар конверсиясын олчыз. Да. Автовеб болчыз. Агар прямой вебинар конверсиясы 30% болып, автовеб конверсиясы 10% болса, мен автовеб қалдырардым. Чүнки мен вақтым болмайды. Самый главный. Кейін у автовебтен кейін кейінгі яна битті баронканы кейінгі қадамы. Шуна қылып станция, охырғы бекетке келес, сізге прямой пульт олейді. Хеч қанақа қызласыз. Зор. Яхшы, зор мәсәхат. Шу. Яхшы. Ну, вид продукта башка, вид продукты катта болуш керек. Да. Ушан үчүн мен сизге айтамын, сиз колл-центр бизге барына койлуймуз деп, вой, канак кылып 22 та звонокка 30 та кыз керек болсо, значит, маманча палонча сатышым үчүн 100 та кыз керек экен деп ойлойбуз. А фактически 3 дейлади бу теория решения изобретательских задач. Фактически канак кылып кызлы болмаса, а продажа көпүрөк болсо. Ушунака задачаны решат кылыш керек. Bormi yechimi yo'qmi? Butun dunyo bo'yicha bor. В чистом виде bo'lmaydi deb o'ylayman, lekin 100% bo'ladi. Bo'ladi. Не, bo'ladi. Самый главное, что bo'ladi. Даже mana sizda qarang, like for like bor. Sizga telefon qildi, telefoni bor, a? Telefoni bor, lekin anaqa qilmadi. Но sizda telefon qilib olganlar bor. Biz nima qilamiz? Bizda ba'zan oldikmi, like to'lay qilamiz deb Instagramga bizdan olganlarga faqat reklama beramiz. Chunki biz bilamiz, похожий портрет deymiz deb. Ular keladi, ularga уже tayyor bizda. Biz bilamiz qanaqa portret bilan kelganini. U tayyor ssenariy bo'yicha ko'rsatamiz, o'rishadi ular. Tushunarli. Ko'proq vaqt kontentga ketar ekan deb. Ah, конечно. Eng arzon, eng bir tarafdan eng uzun, ikkinchi tarafdan eng arzon marketing kontent marketing. Зор. Що? Мастер майк рекомендує, щоб ця реклама була одамлеги, нема дійти. Енді бұны Алишер екен өз үсті, өздері ана қылып алады. Мастер майк, сіз егер өзіңіз кінесіз, бұлығы келеді кейін ол. Если скажешь, мысалы, келеді ме предпринимательді? Өз ішке келген бізді мысалы, Удашкиева. Хамы минимум 2 бар. Минимум X2, а так X10, X20 өз келді бар. Yiliga. Yiliga. O'zi bizda o'qishga kelganlar X2 minimum o'sadi. X10 X10 ni eshitganman. To есть o'zi tadbirkor kelib, men X10 o'sganlar, lekin X2 ga keladi. Ну, qara, siz faktiski nima sotyapsiz? X2 degani men pulga pul sotib olaman degani. Shunaqa. Tushunyapsizmi? No, bitta nosi bor. Hamma odamlar X2 xohlamaydi. X2 ni kamroq ishlab topish xohlaydi.
o'sha narsani odamlar qo'rqadi. Men hozir masalan 8 soat kuniga ishlayotgan bo'lsam, X2 topish uchun, значит 16 soat kuniga ishlashim kerak deb o'ylaydi. Xuddi siz. Xuddi siz mana 22 ta zvonok deganingizdek, ular lineyni hisoblaydi. Lineyni. A faktiki men o'zimda, ichimda nimani o'zgartirsam, kallamda yoki masalan xuddi o'sha upravjeniyani ham boshqacha qilsam, vaqt kamroq ketadi, lekin men X2 qilaman. O'sha narsani agar odamlar tushunsa ko'proq keladi. Agar masalan, voy men endi X2 qilishim mumkin, nima u yuz bolachaqamni ham ko'rmayman, oilamni ham ko'rmayman, dam olish vaqti esimdan chiqadi deydi-da. I o'sha uchun qo'rqadi X2 qilishga. Yo'q, qarang, menda men qo'rqaman X2 ni va'da qilishni nimaga? Chunki bu ano sport zalga o'xshaydi-da. Abonement olsang, sen Schwarzenegger bo'lasan, voy, Schwarzenegger bo'lasan, agar sen tellasang. Men bitta narsani tushuntiray, hozir sizga mana menda kech bugungi ertalabga yozilgan narsa. Mana mana yangi o'qituvchim, mana men sizga ko'rsataman prosta o'zingizga. Mana. Mana mana to'qisiz, tushunasiz. 4-chimi? Понимаю, что статья зависит от времени. Само собой, да. То есть 51% Худодан. Да. 29% o'zida. 20% ustoz. Manda o'quvchidan 20% ustozlar. Shunaqa. Shu, agar shu narsani odam tushunib kelsa, unda foydasi bo'lishi mumkin. Agar yo'q, men pul to'ladim, endi aras pul to'ladimmi, значит, menga уже как fitnessda, men krossovka sotib oldim, значит, men уже sportsmenman deb o'ylashadi. Shunda to'g'ri. O'shanchun bu narsaga tayyor bo'lish kerak, shu bu yerda ozgina ishlash kerak bo'ladi, ozgina spad bo'ladi, obязательно keyin rost bo'ladi. Hech qachon kelgandan keyin сразу 2 barobar rost bo'lib qolmaydi. Yo'q, chunki любой suzuvchini olaying. Hammamiz suzuvchi bilamiz, to'g'rimi? Lekin sportsmenlarni tayinlayotganda o'sha suzadigan odamni birinchi suzish qanaqa eski suzgarni esidan chiqarish kerak. Shunaqa. Chunki tez suzish uchun texnika, motorika boshqacha bo'ladi. Birinchi esdan chiqartirib, keyin boshqatdan o'rgatish kerak suzishni. O'shandan keyin sportsmen bo'la oladi. Bu yerda ham xuddi shunaqa o'ylashadiki, hozir men bitta instrument olaman-da, 2 barobar o'sib ketaman. Unaqasi ham bo'lishi mumkin. Ehtimoli bor. Lekin ko'pincha men har kuni qiladigan xatti-harakatimdan qaysinisidir olib tashab, uni o'rniga boshqa xatti-harakat qo'shganimdan keyin 2 barobar o'sishi mumkinligini ko'rsatadi hayot. Zo'r. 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 Bo'ldimi? Bo'ldi. Sizga katta rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Rahmat sizga. Men bizning suhbatimizdan muxlislarimiz ham ko'p manfaat ko'radi. O'zlariga kerak bo'lgan xulosalarni chiqarib oladi. Rahmat. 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 Rahmat.